Avvalambor assalomu alaykum, hurmatli Vodiy bozor YouTube kanalining ashaddiy obunachilari, kanalimiz mehmonlari. Bugun, Xudo xohlasa, azizlar, hafta kuniga yakshanba, 9-avgust Andijon avtomobil bozoriga keldik va bu qismga qo'ldan kelgancha Nexia 3 lardan съёмка qilganmiz. Mexanika, avtomat или yangi, eski, oq, qora, har xil ranglardan bor. Video davomida ko'rasizlar. Bittadan like bosib qo'yishda, kanalimizda mehmonlar albatta obuna bo'lishni esinglardan chiqarmanglar. Qanaqa avtomobil kerak bo'lsa, azizlar, kommentariy ili bilan nomini yozib qoldiringlar. 2021 yilda ishlab chiqarilgan qop qora rangidan boshlayapmiz. Mexanika коробка. Yurgani 161 ming, aka. Motor, ходовой коробка si qanaqa? Zo'r. 4-поколение propan. Yumshoq balon. Bu diskali varianti ekan mexanikani. Шумка si bormi, yo'qmi? Шумоизоляция qilingan, mexanika коробка. Ikkinchi pozitsiyada. Gazi tabletkami yo kapsulalimi? Tabletka mana. Плюс bagaji ham bor ekan buni. 2021, 161 ming yurgan. Краска si qanaqa? Mexanika. Ikkita detal, ikkita пятно si bor. Ikkita detal to'liq sepilgan, ikkita пятно si bor. Xo'p. Aka, necha pul qo'yaylik yaqinroq qilib? 6900 dan o'tib beraylik. 6900 dan o'tib berasiz. Hujjatlar nima bo'ladi? Hujjatlar bo'laveradi. Xohlagan hujjati bo'laveradi. Nasiyaga bermaysizmi? Nasiyaga bir oyga bera olmayman. Biror oyga kelishiladi. Mashinaga barter bor, ha? Barter bor, ha. Nomeringiz? 90lik 90lik 755 755 04 04. 04 04 raqamiga aloqaga chiqasizlar. 2019 navbatdagi Nexia 3imiz. 2019. Xo'p. Metan gazlar bor. Mexanika коробка. 2019, mexanika коробка mana. Yurgani qancha dedingiz? 51 ming yurgan, 2019 ekan, azizlar. 51 ming yurgan. Metanlari bor. Краска si tozami? 51 ming yurgan, 2019, toza. Mexanika. Necha pul qo'yaylik buni? 76 qo'ying. 7600, ozgina kami bor. Bizdan ko'ra olinglar. Xo'p, bermaganingiz bo'lmadimi? 19, 51 ming yurgan. Generalni hech qancha chiqmaydimi? Nomeringizni aytaverasiz. Hozir bir daqiqa man aytaman. 97 97 459 459 44 11. 2020 navbatdagi Nexia 3imiz. Bu tushib qolgan pul shuniki emasmi? Pul tushib qolibdimi tagi? Ha, kerak emas bu. Mening o'g'limga tashlab yubordim. Xo'p. 2020, 4-поколение propan. Yurgani qancha buni? 133 113 ming. 4-pozitsiya ekan, a? 113 ming yurgan, 4-pozitsiyada. Mana propan gazlari bor ekan, 48 talik, 4-поколение. 2020, 113 ming yurgan, 4-pozitsiya, avtomat коробка, propanlari bor. Краска si bir taraf shilinganmi? Ichiga o'tganmi, stoykalarga o'tmaganmi? Necha pul narxi buni? 7000 dan ozgina o'tdi. 7000 ozgina kami bor. Bermaganingiz bo'lmadi? Yo'q. Generallik chiqadimi, chiqmaydimi? Chiqadi. Chiqadi. Nasiya savdogachi? 3-4 oyga kelishamiz. Kelishlaveradi. Nomeringiz? 93 93 493 493 20 20 02 raqamiga aloqaga chiqasizlar. 2022 navbatdagi Nexia 3imiz, qop-qora rangidan, 4-pozitsiyada, avtomat коробка. Uni faralari ham qoraytirilgan. Qancha yurdi bu, aka? 90. 90 ming. Заводской balon, 90 ming yurgan mashina. Salon holatlarini ko'ringlar. 4-pozitsiyada, avtomat коробка. Faqat benzinda yurdi, umuman qo'yilmagan gaz. Краска si? Kapot, Krilo. Пятно o'tgan. Xo'p, усилитель lari o'zinikimi? O'ziniki, hamma yo'q. Mana akamiz ko'rsatdi. Ehtiyot bo'lasin, issiq ekan. Ha, bo'ldi, ko'rsatmay kelib ko'ra olaveradi. Bo'ldi, aka, ba videoda 100% ko'rinmaydi. 2022, 90 mingdan ozgina o'tib yurgani, ikkita detalda краска, bitta пятно si bor, усилитель lari o'ziniki. Necha pul qo'yaylik, aka? 8600 ozgina kam. 8600 ozgina kami bor. Necha pulga bermadingiz, sir bo'lmasa, aka, qiziquvchisi bo'lgandir. 8300 ga. 8300 ga. Generalni berasizlarmi? Любой hujjat bo'ladi, beramiz. Xo'p, variantgachi? Variantga bermaymiz. Naqd pul asosan. Ha. Mabodo mashina bo'lsa, olib bo'laverasiz. Barter qilaveramiz. Xo'p, bo'ladi. Nomeringiz? 77 77. 267 267 41 12. 41 12 raqamiga murojaot qilasizlar. 2022 navbatdagi Nexus 3imiz Xonimlar bor, kelinglar, kelinglar. 2022. Xonimlar bor. Yuzsiz yana yuzsiz. Kapitan bo'lib qoldi akalar, kelinglar. Metan gazlari bor. Soqchilar qiladi. Akamizni ham ovozini eshitayotgan bo'lsanglar kerak, Shavkat akamizni. Radiosi. O'tiravering, o'tiravering aka. Konditsioner ishlayapti. 111 mingmi yurgani? 2022 4-pozitsiya, gazlari bor. Kraskasi qayerda? Detalida пятно si bor. 3 ta detalda пятно. Necha pul qo'yaylik aka? 7600 so'm. 7600 kamini qilib berasizmi? Yo bo'lishmi? Bo'lish. Generalni chiqadimi? Variant chiqarib bermaysizmi? Yo'q, naqd. Bu nomeringiz 94 94 442 442 57 57 57 raqamiga murojaat qilasizlar. 2022 111 ming yurgan avtomobil, azizlar. Yaxshi narxi. 2022 navbatdagi Nexus 3imiz 22 mexanikasimi? Qancha yurdi bu? 55 ming, 56 ming yurdi. 56 ming yurgan, 4-поколение propani bor. Qo'l berilgan, sho'x справка. Yevro ekan bu? Yevro. Yevro. 52 ming dedingizmi? 55, 55 56 ming yurgan 2022. Endi xato kamchiliklarga to'g'ri tushunasizlar, chunki juda ham ko'p mashina syomka qilyapmiz. Imkon qadar sizlarga ham bir manfaatli bo'ladigan video chiqarishga harakat qilyapmiz. 56 ming kilometr bosib o'tgan 2022 mexanika коробка. Propan gaz bor, 48 talik. Kraskasi toza. Toza. Bitta пятно dedingiz, adashmasam shu joyda. Yo'q, bu yerda emas. Bunda emas. Ha, narigisida bo'ldi. Bu toza. Aka, necha pulga bermadingiz? Buni 7600 so'rashdi. 7600 so'rashdi. Generalni berasizmi? Generalni yo'q. Faqat Nomga o'tkazib oladi. 7600 ga qo'shganga berasiz. Nomeringiz 93lik 93 086 086 86 12. 86 12 raqamiga murojaat qilasizlar. 2019 ga 20 navbatdagi Nexus 3imiz 100 ming kilometr bosib o'tgan. 100 ming yurgan, 4-поколение metani bor. Xo'p. 100 ming yurgan mashina ekan. 2019 ga 20 100 ming yurgan. Kraskasi toza, narxi 7100 dan ozgina. 7100 ozgina kami bor. Generalni chiqadi. Chiqadi, egasini o'zidan chiqadi. Variantga sotmaysizmi? Yo'q. Naqd pul. Beramiz. Bo'ldi. Nomeringiz 90lik 90lik 216 216 62 21. 62 21 raqamiga murojaat qilasizlar. 2018 navbatdagi Nexus 3imiz mexanika bu. Mexanika ishqibozlar uchun 4-поколение propani bor. 2018 da yurgani qancha? 170 ming yurgan. 170 ming kilometr bosib o'tgan avtomobil, ikkinchi pozitsiyada mexanika коробка, чехол lari o'rtacha holatda, bemalol shunda yursanglar ham bo'laveradi. Kalitni ochiladimi? 18 yurgani qancha dedingiz? 170 170 ming yurgan 2018 propan 48 talik. Kraskasi qanaqa? Kraskasi 30%. 30%. Ichiga o'tmagan? O'tmagan, yaxshi hammasi. Bo'ldi. Necha pul qo'yaylik buni? 6000 kami bor, a? Kami bor. Generalni chiqadimi? Chiqadi general. Nasiyagachi? Nasiyaga ham chiqadi, 3400 qo'yib. Bo'ldi. Nomeringiz? 90lik 759 759 70 17 raqamiga murojaat qilasizlar. Navbatdagi Nexus 3imiz. Xo'p, yil nechi buni aka? 2019. Akamizda 3 ta mashina bor ekan, ozgina tushunmovchilik bo'lib qoldi. 19 propani bor. 71 ming yurgan. Nima расход i bor aka mashinani? Hamma narsasi joyida. Aka, ehtiyot bo'lib turasan, orqani ochib ketavering. Bo'ldi, bo'ldi. 2019. Bu ham bir qo'l minilgan. Gazi yo'qmi buni? Gazi yo'q. Gazi bor. Propan. Propan. Bo'ldi. Propani bor. Ha, 3-поколение ekan. Shu sababdan ancha e'tibor beravermayapmiz ko'rinmay turganiga. Holati bor. 2019 71 ming yurgan, toza, bitta пятно si bor ekan eshigini burchagida. Kosmetika desam bo'ladi. Necha pul qo'yaylik aka? Aytavering o'zi, mana ketyapti. 7000. 7000 kamini qilib berasiz. Kamini. Generalni chiqadi. General chiqmaydi. Nomiga o'tkazib oladi. Bo'ldi, nomeringiz? 93 93 086 086 86 12. 86 12 raqamiga murojaat qilasiz.